Greenfield bo'g'oz molimiz sotiladi. Juda chiroyli mol qiladigan mol. Bir tuqqan, ikkinchi qoringa 7 oydan oshgan bo'g'oz. Mana mol juda paradali, juda chiroyli mol qiladigan mol. Kallalari ham juda go'zal mol. Mana. Molimiz bir tug'gan, nasib bo'lsa ikkinchi qoringa mol yerini to'ldirib boshlagan o'zi. Molimiz juda juvosh, mishkabay. Juda juvosh mana. O'zi o'zi kelib qolgan mana. Manaki. O'zi kelib yotdi, nasib bo'lsa. Molimiz uzog'i yekay mana. Asal bo'lyapti mana. Oh, oh, oh. Ya uni bo'g'oz. Manaki 7 oylik. Nasib bo'lsa mol qiladigan mol. Juda juvosh molimiz. Yosh bachcha kelib sovsa ham indamay turadi. Molimiz to'q 7 oydan oshgan. Mana orqadan kelsa ham oyog'ini ko'tarmay qalt etsa molni bepul beraman mana. Molimiz mana o'zi buzov tillari kelib, orqalari taylab qolgan. Mol qiladigan mol, mana orqa karabkalari. Molimiz bellari uzun. Stakan tuyoq, olapoycha mol qiladigan mol mana. Molimiz mana shunday qo'lni qo'ysa bo'ldi, bola tirk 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 qilib urib yotdi. Molimiz mana o'ng chap demay, mana bu tomondan kelsa ham oyog'ini ko'tarmay molimiz mana. Suvday juvosh. O'z kelyapti, sap sariq. Kim mol qilsa baraka topadigan mol, juda chiroyli. Greenford mol. Mol qiladiganlar aloqa chiqaversin, доставка xizmatlarimiz bor, kelishtirib beramiz. Molning yeyishi, ichishi, sog'lig'i, bo'g'ozlig'iga garantiya beramiz. Mana juda xo'ra mol. Tishini ochdi. Ha, molni tishi. Bir tug'gan, ikkinchi qoringa. Manaki. Juda chiroyli mol, shoxlari. Juda chiroyli mol. Molimiz mol qiladigan juda chiroyli mol. Molimiz shunchalar xo'ra. Yeyishi, ichishi, sog'liqlari zo'r. Mol qiladigan mol. Mol qiladigan aloqa chiqarsin. Molimiz juda chiroyli mol. Kim mol qilsa baraka topadigan mol mana. Orqalari, yurishlari. Suya baquvvat. Suya baquvvat mol mana. Mana ishga chiroyli, mana kallasi juda chiroyli ekan. Va molni yurishlari. Ha? Manaki. Kim mol qilsa baraka topadi. Toza molda. Ush.